yangi imkon. Kutilmaganda hayotini butunlay o'zgartirgan tashxis hali xulosa emas. Muhimi dardga yengilmaslik, niyatlar sari olis yo'lni topa bilish. Davlatimiz rahbarining markazga tashrifi har bir bemorga nafaqat mana shu yo'lni ko'rsatdi, balki uni nur bo'lib yoritib ham berdi. Men ishongim kelmaydi. Prezident kelganiga, o'qishga kirganimga, shunday davlatga kerak ekanman, prezidentimizga. Xuddi tushda yashayotgandayman. Hammasi tez bo'ldi, shunchalik tez bo'ldi. O'zim ishongim kelmayapti. Endi menga faqat kurashsam bo'ldi. Kurashaman, yaxshi bo'lishga harakat qilaman. Hamma choralar ko'riladi. Qaldan chiqqan nidoning qalblarga yetib aks sado berishi bor gap. Hamma choralar ko'riladi. Uzoq yillik davo muolajalaridan qadrliroq bu taskin eng avvalo onalar qalbini larzaga keltirgani, yana qayta umid bergani ham rost. Biz shu vaqtgacha faqat dard ko'z yoshlari, kecha prezidentimiz kelgandan keyin faqat quvonch ko'z yoshlari bo'ldi. Farzandlarimiz Alloh shifosini bersin. Prezidentimizga rahmat, bizga shunchalik e'tibor berib, juda ham minnatdormiz. Faqat sevinch, sevinch, faqat sevinch ko'z yoshlarida kechadan beri. Faqat sog'lom bo'lishga ahd qilganmiz, faqat sog'ayamiz xolos. Qizimni kecha juda ham katta ish qildilar. Andijon tibbiyot institutiga qabul qilindi kecha. 11 sinfni bitirdi. Kecha shu va'dani berdilar. Darrov hokimlar telefon qildi. Andijon viloyat hokimi telefon qildi. Andijon davlat meditsina institutini rektorlari telefon qilishdi. Kattakon rahmat ularga. Hamma narsaga sabr qilsangiz oxiri yaxshi bo'lar ekan. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida onkologik kasalliklar ro'yxatida turuvchi bolalar soni 4,500 dan ortiq. Har yili yana 900 ga yaqin bemor bu safga qo'shiladi. Kasallik xuddi chaqirilmagan mehmon. Bunda hammasi to'satdan. Kutilmagan keladi va o'zi kirib borgan hayotni kasallikkacha va undan keyingi davrga ajratadi. Saidjon Salimjonov bu sinovni qabul qilganida bor yo'g'i 9 yosh edi. Bolakay mana 1 yildirki, birda kulib, birda og'rinib dard bilan kurashadi. Shaxmat chempioni bo'lish muddatini orqaga surayotgan kasallik uni mashhur grossmeyster bo'lish orzusidan qaytara olmaydi. Qolaversa prezident shaxsan bunda o'zi tirgak bo'lishini aytib turganda. Prezident bobomiz bilan ko'rishdim. Hayajon bostirasi. Sog'ligim yaxshi deb aytdim va men shaxmat maktabiga joylashingizni so'radim. Bo'ldi, joylayman. Xudo xolasa jahon chempioni bo'lasan dedi. Boshqacha kun boshlandi, ishtiyoq bilan endi olg'a boraman. Davlat rahbari bilan uchrashish baxti bilan boshlangan omad bolakayga hamma imkonlar eshigini ochib qo'ygandik. Vazir bilan shaxmat o'ynagani, o'z orzusi qilgan shaxmat taxtasiga egalik. Unga biriktirilgan mashhur grossmeyster. Saidjon hayotidagi endigi yorug' kunlar boshi shu voqealar bilan. Nimagadir, nimadir sabab bo'ladi-da, endi aytishadi-ku. Allohim suygan bandasiga dard beradi. Sabr qilgan bandasini o'zi mukofotlaydi deydi. Allohga shukr, boshimizga ham rahmat. Mana shunchalik betob bo'lsa-da, mana shu bolalarni o'ylab, shularni qancha xursand qildi mana kecha. O'zimiz uchrashib, ko'rib, biz shu darajada bo'ladi deb hech qachon kutmagan edi. Farzandlarimiz ko'rishdi, uchrashdi, bularni orzulariga erishish uchun imkoniyatlar yaratib berdi. To'g'risi, kechqurun uxlolmadim. Xursandligimdan hayajonlanib, farzandimga qarab, orzularini bebojasi ishalishidan qandaydir boshqacha umid bag'ishlaganidan undan tashakkur bildiraman. Duolar inson taqdirini o'zgartirar ekan. 2 yil oldin son qismidagi o'sma tashxisi bilan kasalxonaga kelgan Sabina bunga ishonadi. Avvaliga kasallik, so'ng bir oyog'i bilan butun orzularini ko'mib, taqdirga tan bergan Sabinaning yuzida bugun yana mamnun tabassum bor. U vatanga kerak. Yurt otasi buni takror-takror ta'kidladi. Sabinani bugun balki yurish uchun imkonlari cheklangan, ammo unda orzular tomon uchish uchun qanotlar bor endi. Prezident kelganida ichimda quvonch paydo bo'ldi, juda ham katta. Boshqa dunyoga kirib qolganday bo'ldim. Bugun gay xodim bo'ldim. Kecha kasallikdan chiqib keta olarmikanman deb uncha ishonmagan edim. Albatta bugundan boshlab ishonib, ichimda quvonch paydo bo'lib, albatta bu kasallikni yengib o'tib, prezidentimizning ishonchlarini oqlashga harakat qilaman.
o'zimga dal deb berdim. Sog'lom bolalar qatoriga qo'shilaman. Shu protez oyoqda bo'lsa ham odamlar qila olmagan orzularni amalga oshiraman. Orzularning chindan ham chek-chegarasi yo'qmi? Endi yo'q. Bugun bu yerda davolanayotganlarning har birining yelkasi davlatning qo'li bor ekan. Endi ularda orzulardan qo'rqish degan tuyg'uning o'zi yo'q. Va o'zlari xohlagandek, o'zlari istagandek orzulari sari harakatlanishga, intilishga kuch bor, g'ayrat bor.